Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2025-yil 21 dekabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsepimiz размер i keladigan bo'lsak, 1.60 ga 2.60 bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi, ramlari. Bortning balandligi 50 sm, решётка si 70 bo'ldi, poldan 1.20 bo'ldi. Taglari poli konteyner list bo'ldi. Bu Asinkoy zanglamaydigan listlardan qilib berdik. Bortning balandligi 50 sm. Bu pritsepimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtga tumanidan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Ha? Ko'nglingizdagini bo'lib chiqdimi? TNT, фаркоп i, elektromontaj hammasini qilib berdikmi? Necha so'm oldi? 15,5. 15,5 million. TNT, фаркоп i, elektromontaj hammasi ichida qilib berdik. Esa tabriklayman. Yaxshi kuningizni ishlating. Mana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Bu pritsepimiz o'zi aslida 16,5 milliondan sotilib turadi. Bu yangi yil aksiyasi, 1 million aksiya qilib berdik tentlari bilan. Yana tentlarni bonus qilib 14lik yana bars balonlar bilan. Traktor pritsep risollarida 76lik Pro torva российский стремянка lar bilan 24 ing yarim kirer bo'ldi, yarim ichkarida, yarim tashqarida. Yana 1 tonna 600 lik kalın zamoklar. Neyse, фаркоп i, ibida kuzov nomer, ibida бирка si. Yana TNT bilan, yaxshi tentlardan. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Tayyor pritseplarimiz ham bor yana. Yarim ichkarida, yarim tashqarida bo'ldi. Ha, yaxshi stoplar bilan shu telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar. Ichkarida yana tayyor pritseplarimiz ham bor, sotiladi. Ha? Заказ pritseplarimiz ham bor. Заказ bilan. Yine Nishon Qoraqalpog'iston Respublikasi, ya'ni Damas'a beramiz. Yine pritsepimiz ham, mol pritsepimiz Qoraqalpog'iston Respublikasini. Bu pritsepimiz o'zimiz Xorazmga. Yine shu 1,5, 2,5 sotiladigan pritsepimiz bor. 1,40 2,40 bor yana. Tayyor pritseplar. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Заказ ishidan tayyorlab beramiz, tayyor pritseplarimiz ham bor. Yana. Yarim qirq bu. Расход i ko'p bo'ladi. 16,5 million bilan TNT bilan berib turdik. Aksiya hisobida yana 15,5 berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling, layk bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz, Xudo xohlasa, kengroq insonlarga yetib boradi, kerakli insonlarga xarid qilaveradilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.